Avvalambor assalomu alaykum hurmatli ishmoatlarning foydalanuvchilari. Mana bugun sizlarga yangi joyimizni qisqacha videoblogni qilib berishga harakat qilamiz. Bu joyimiz yurdik manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Begmurod mahalla fuqarolarining Begmurod qishlog'ida joylashgan 5 sut xonadonimizni qisqacha videoblogni qilib berishga harakat qilamiz. Qani ketdi. Hovlimiz orqa tarafida tayyor bitgan xonadoni mavjud. Yangi Qo'rg'on Qo'qon avtomagistral yo'lini bo'yida joylashgan 5 sotlik joy sotiladi. Narxini albatta oxirida aytib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa kelib shaxsan egalari bilan baraka qilishliklaring mumkin. Mana xonadonimiz Yangi Qo'rg'on Qo'qon avtomagistral yo'li bo'yida joylashgan Begmurod mahalla fuqarolar yig'ini Begmurod qishlog'ida joylashgan 5 sotlik joyimiz sotiladi. Kelib shaxsan egalari bilan baraka qilishliklaring mumkin. Katta yo'lni bo'yida har qanaqa biznes qilishlik uchun tayyor sharoitdagi joy. Arantirga Begmurod qishlog'ining sentridagi assanukani olsak bo'ladi. Bu joyda assanukka mavjud. Asosiy kirishimiz narx navolarini 160 ming dollar deyishyapti. Albatta kelishiladigan holati bor. Do'stlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.